Hozir biz yer ostidagi shaharda turibmiz. Qanaqa shahar? Rostdanmi? Albatta. Bu yerda juda ham zamonaviy narsalar ko'pligini qara. Ming yillar davomida odamlarga xizmat qiladi. Yaqi, ishonmasang buni qara. Bu yerda ochilmagan qirra narsalar ko'p. Albatta, video davomida tushuntiraman. Yo'rloqlar ketdik. Zinolarni yomon ko'raman. Nima, men yaxshi ko'ramanmi? Xullas bizda yo'limiz uzoq. Tepani qara. Yu xuyasibi. Ko'ryapsanmi? Biz yer tagidan 400 fut pastdamiz. Hamma narsa yog'ochdan qurilgan desam ishonasam? Onasini emmasin. Jahon urushida bobolarimiz shu yerda jon saqlashgan. Endi esa biz. Xo'p, yana sizlarga nimani aytishim mumkin? Bizda lager mana bu. Shu yerda tunaymiz. Yaxshi. Mana bu tepani qara. Biz shu yerda dam olamiz. Va biz olib kelgan narsalarimiz ham bor. So'mkalar juda og'ir bo'lmasiga qaramay, biz yo'limizni davom etamiz. Ushlak, harar. Dalba yo'q. Xo'p, yana nima deyishimiz mumkin? Bizda oziq-ovqatlar nimalar bor? Xullas, bizda bir balo quritilgan narsalar va karli sumkasi. Ichida nima bor? Ochma. San gamesan. Sizlarga aytsam, yana bizda ajoyib videolar ham bo'ladi. Va men bu yerda ko'p tunnellar borligini bildim. Shuning uchun endi nima ko'p tunnel? Gapimda bo'lma. Endi shuning uchun men bu yerga har kuni yangi YouTuberlarni taklif etaman. Ular bizning videolarimizda qatnashib, xavosdan qanday qilib qutulishini ko'rmoqchiman. Xullas, hali ishimiz ko'p. Shuning uchun bir uxlab olishimiz kerak. Bolam siyibga uxla. Xo'p aka. Endi esa uxlaymiz ertagacha. Balla, turinglar. Yo'q. Va men hozir yana bitta joyi videoni boshlayman. Ketdik, tepaga chiqaylik. Sizlarga bir narsani ko'rsataman. Men aytdim sizlarga har kuni bizga YouTuberlar qo'shiladi deb. Va birinchi kunda men bir YouTuberni taklif etdim. U kelyapti. Kim ekan? Gideon. Taniyman qarochi. Xullas, oshna zo'r kelding, malades. Xo'p kelibsan, oshna. Mana buni ko'ryapsan? Albatta, vashi ko'zimga shumayapman. Va xuyaman nima bu? Ayli, endi bu zinalardan chiqsak, tepada bizni ajoyib narsa kutmoqda. Voh, vashi terlab ketdim. Oshna narxga chiqyapmiz tepaga. Ishing nima ko'r? Sen mana bu narsani ko'rganmiding? Wow! Nimaga bunday xotirjamsan? Agar men o'lsam, sen ham o'lasan. Video tugaydi. Bore, men qorong'ulik qiroliman. Endi esa yaxshiroq. Oshna qo'rqmayapsan? Nimaga? Bizda chiroq bor, atrofimda serlar. Biz ketdik. Qara, odamlar kirish mumkin emas ekan. Ochma, nima qilyapsan? Qo'rqmadim. Ya'ni kirib ko'rarman? Yo'q, tegma. Kiraman. Qoch. Kiraman dedim. Uni qilayotgan qilig'ini qara. Xo'p, yana biz yo'lda davom etmayapmiz. Bu qorong'ulikda qara. Voy, bu yerda qandaydir maxluq borga o'xshaydi. Yo'q, hech kim yo'q ekan. Oshna, bu yerga qara, kirish mumkin emas. Ikkita taxta qo'yib qo'yishgan, lekin men kiraman. Nimaga? Kirishib xohlayapman. Qani ketdik. Bu video YouTube uchun. Onangda mayli. Tuz ham bor. 3000 yil avval bu yerda tuz topilgan. Qo'limda shokoladim. Va shokolad bilan tuzni qanday ketishini ko'ramiz. Qani bitta ko'raychi. Wow. Shokoladni maqtash qara. Xo'p, yana yo'l davom etamiz. Oshna bu zinalarda oxirma bilan tugaydi. Bilmasam, lekin qiziq. Meni qo'rqitayotgan narsani senga aytsam, bu yerda kirish mumkin emas ekan. Xo'p, qo'lingni qo'ychi Karl. Yo'q, qo'ymayman. Bu yerda qanaydir jonzot borligini aytishgan va shuning uchun men bu yerda izlanishda davom etmoqdaman. Albatta men qo'rqdim va uxladim. Bizning doira kengaymoqda va ertaga undan ham kengayadi. Xullas, ertalabgacha. Va yangi kun ham boshlandi jigarlar. Bugun bizga yana bir YouTuberlar yoki YouTuber qo'shiladi. Nimagalar? Ana, ular kelishyapti. Kimlar? Voy, men ikkita so'ya ko'rdim. Ikkita? Ne qo'yasizmi? Ular ikki kishi. Demak ular Sam va Colby. Jigarim, jiragim. Ular kimligini bilmaysizmi? Ular Zabroshka joylarda, ya'ni qo'rqinchli joylarda yuradi va shunaqa video rolik olishadi. Ular 1000 yillik tunnelda izlanish olib borishadi deb o'ylayman. Ana, ular kelishdi. Tepaga qara. Tunnelmi? Biz o'sha yerga o'tamiz hozir. Azal u deraza, pastdan yerga qaraysan. Biz bu yerdaligimizda ularga yangi odamlar kelib, "Hey, ikkita chulbaqa, sana batta ishlaysalar." Nimaga? Sen emas, men qora emasman. Xo'p, ketdik. Qani, tez ishni qilinglar. Xo'p, men Serva Colbyni olib tepaga, juda uzun koridorga olib keldim. Ular qo'rqishadi deb o'ylamayman, chunki ular ustasi faranglar. Yetdikmi? Albatta. Qo'rqmaysizlarmi? Yo'q, sen mening orqamda turgan.
Biz yo'lda davom etyapmiz. Biz bu yerga ketamiz. Qani ketdik. Xo'p, kim? Karel. Semsan, o'lik murda, churbaqa, eshak miya, shashlik. Qoch. Ha, uni qo'rqitdim. Xo'p, biz yo'lda davom etyapmiz va ular zinaga kelganda nima qilishini ko'ramiz. Xullas, bu nima? Ko'ryapsizlarmi? Katta kresko bu. Yo'q-e? Buni asl tarixini men bilaman. Xullas, G'appor aka bir kun xotinidan ajrasib shu yerga kelgan. U ranamali ichgan va ichgan payti aylanib yurgan va G'appor aka halim shu yerda degan gaplar yuribdi. Hazil, G'appor aka bo'lmagan. Bo'lsa-chi? Demak, G'appor aka. Voy, biz o'sha yerga keldikmi? Albatta. Men u yerga o'tmayman. Nima qilyapsan? O'tmayman deyapmanmi, shu yerdan tomosha qilaman. Qara, bu yerda lagerimiz ko'rinar ekan. Wow, negerlar. Yalanqayoqlar. Nima qilyapsizlar? Bizda dush bor endi. Nima? Ular dush quribdi. Rostdanmi? Xullas, biz allambalo kimyoviy vositalar yordamida dush qurdik. Yaxshi-ku. Sen ham kel ko'r. Olazingiz. 1, 2. Yurish shartma jigarim, qo'rqma. Ayoq dushlar. Qama jigar. Qo'rqib ketyapti. Albatta qo'rqish yaxshi, ammo xullas bizda dush bor. Va yangi odamlar ham, yangi kravatlar va ertaga yana yangi YouTuber bilan tanishish vaqti keldi. Kim ekan u? Buni qaranglar, u kelyapti. Speed? Yo'q, Neger aka, yo'q. Bizda Twitch'ning eng zo'r streameri Kaysenat. Wow, jigar nima gap zo'r? Yaxshi zo'r. Xullas Kay biz bilan. Oshna, senga bitta yangilik. Men sher debda sakray ber, faqat qattiqroq bo'lsin. Xo'p. Xullas Kay, sen uchun bitta ochilmagan tunnelni saqlab qo'ydim. Ura! Albatta sen bu yerda yo'qsa. Nima? Obuna bo'lish kerak. Albatta, nima qilyapsan? Xo'p, Kayda juda ham qiziq narsalar kutmoqda. Ammo men hozir unga borish yo'lini ko'rsataman. Albatta bizga qayiq kerak bo'ladi. U yerga qayiq bilan borishimiz kerak va u devoldagi tunnelda jigarim. Albatta, Karl sen birinchi. Nimaga? Yo'qmayapsan. Qani, mayli. Eshik bor ekanmi? Qani, rostdan ekan eshik. Xo'p, g'alati. Karl olg'a. Shom bizga yordam berdi. Shov, rahmat jigar, maslahatni kutaman. Xo'p, hozir kirishimiz bilan nima qilishimiz kerakligini aytaman. Nima kerak? Albatta biz kirganimizdan keyin chapga burilib va obratda o'ngga va yana to'g'riga yurganimizdan keyin 300 gradus burilib, yana to'g'riga yurishimiz kerak. Albatta bu yomon bo'ladi, lekin menga quloq solsang yaxshi albatta. Xo'p, eshityapsizlarmi? Xo'p, nima bor ekan? Qani ko'raylikchi. Wow, nima bu? Biz qorong'u joydamizmi? Lampochka kerak. Fanar kimda bor? Menda. Xitoydan olib kelgan Hyungsing degan fanarim bilan yoritaylikchi. Qani? Bidish. Xo'p, juda zo'r va kattaligini. Maqlayapsan? Siqilyapman. Wow! Buni qaranglar, juda katta joy. Rostdan ham qo'rqinchli. Qani birga? Xo'p. Men hozir ularga ajoyib narsani ko'rsataman. Au, maymun. Nima? Kim aytdi buni? Xo'p, ularga hozir fanarni o'chirib qo'yamiz va qochib ketamiz. Ularni qaranglar, xonada qani? Ketdi. Qoch, Karel. Nima? Ular bizni taylab ketyaptimi? Qoch. Qoch deb. Qoch. Ular taylab ketdi bizni. Albatta qochdik. Xayr, omadsizlar. Shashlik miya, churbaqalar. Qutqar. Qochdik. Xayr, omadsizlar. Qani, ular kelishyapti. Qoch, eshikda yo'q. Eshikni ochsang-chi? Ochilmayapti. Ochilmayapti. Ochsang-chi? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? What's it? Sen bizni taylab ketding va omadsizlar dedingmi? Yo'q, aytganim yo'q. Kim aytdi unda? Momang deyapmi? Bizni sen aytding-ku. Buni yo'qchini qara. Albatta kun omadsiz o'tdi demaymiz. Ammo lekin Karl yana ko'ti qichib, tek kechqurun ko'ti qichib qoldi. Hozir ham uxlayapti va biz kalonkani oldik va manikani ham tepaga chiqib, ularning qo'shig'ini qo'yamiz. Kimni deysizmi? Kaysenatni. U qo'shiq aytgan. Qani ketdik. Bo'g'oz pashsha qo'shig'i. 1, 2, 3 ketdi. Fotib bo'g'oz pashsha ketayotgandi yo'lda. Qana qo'shiq bu? Meni qo'shig'im. Bo'g'oz pashsha. Qo'shig'ingiz sani. Qani, ular ana uxlayapti. Bo'g'oz pashsha ketayotgandi. Hey, nahotki hayotim davomida eng eshitgan rasvo qo'shig'im. Albatta meni ham.
Qani edi o'sha bo'g'oz pashsha sevmaganida va bo'g'oz bo'lmaganida biz yurarmidik shu yerda? Ha, achinarli. Endi yotib uxla. Ertaga bo'g'oz pashshani eshitmaysan. Qani, ketdik. Hamma uxlayapti. Kecha Karl rossa ko'tini qisdi-da. Onasini ham sal tutolay. Qani, yangi YouTuber kim ekan ko'raylikchi. Xo'p, tez ochsang-chi. Logan Paul, jo'ra nima gap? Yaxshi. Qolganlar qani? Hamma uxlayapti. Jimmy ham. Oho, yo'g'otish kerak. Albatta, ketdik. Yo'g'otasanmi? Wow, men Logan Paul chiki piki boki puki paki. Nima gap? Turqanmang. Super yulduz keldi. Onasi esa. Chetlar nima gap? Xullas, WWE yulduzi Logan Paul. Bilasanmi, menga nima yo'qmayapti? Menga nima yo'qmayapti? Senga aytsam. Kecha Karl bilan Gideon rossa ko'tini qishdi, bu yiqimni buzdi. Shuning uchun men endi unda alamimda olaman. Mana o kravat kimniki? Karldikimi? Bu yoqqa kelsa. Enga unga kerak, u yerda yotsin naxol. Mana senga. Undan alamim borga o'xshaydi, ha? Xo'p, nima ham derdim? Albatta Karl qayerda? Ey, jigar, o'rningdan tursang-chi. Men Karl. Seni yonida turdimmi? Hop, jigar, bu yoqqa kel. Sen meni kecha uyqumni buzding, ha? Qara kravatni qatdi. Va, onasini emmasi. Hali qarab tur. Xo'p, biz hammamiz bu joyga yig'ildikmi? Demak, bizga mer kerak. Mer kim bo'lishi mumkin? Qani kim ovoz beradi? Men bo'lay. Sen jim turgin. Hop, u bo'lsin. Men eshitdim. Men mer bo'laman. Kaymer. Xullas kecha sizlar ko'p tiqishdilaring va biz kundan kunga ko'paymoqdamiz. Albatta biz bu rozorada bu yoqqa sig'mashimiz ham mumkin. Lekin u o'ylamayaptiki, bu yerda haqiqiy xaos boshlansa-chi. Xo'p, eshitibsizlarmi? Ular liftda yotadi. Nimaga sen mersan? Nimaga buyruq beryapsan? Men seni oldi kelganman. Nima qildi? Men bugun keldim. Nima farqi bor? U nimaga mer? Nimaga men emas? Men ketdim. Albatta u ketmaydi. Xavotir olmanglar. Qani suringlar liftga. Ular liftda yotadi. Bizning aybimiz qoraligimizmi? O'jna. Albatta bu yerga sig'amiz. Oyog'ini bunday qilsam men yotishga qulay, men o'lishga qulay. Ketdik. Xo'p, hamma kiyimini olib, keraksiz matoqlarni olib, u nariga betga olib borib tashasin. Tushunibsizlarmi? Joyda kattaroq qilaylik. U nimaga bu narsani aytdi? Men aytganim yo'q. U merku. Xo'p, narsamizni bu yoqqa olib tashashimiz kerak. Kay mer bo'lgani juda yaxshimi, yomonmi bilmadim. U hadeb buyruq beraverib ziq qo'rdi. Xo'p, mayli, keyingi yo'limiz uzun tunnel bo'ladi. Xo'p, chiqinglar. Ular ikki soat yotib chiqdi va biz uzun tunnelga ham yetib keldik, do'stlar. Ko'rib turganingiz bizning eshik. Nima? Albatta bu eshik. Nima? Rostdan. Xo'p, ochib ko'raychi. Eshik ekan. Qaranglar, biz juda ham uzun tunnel oldidamiz. Tunnel oxirida nima bor ekan? Yuguraylikchi. Nasib. Hali biz yuguryapmiz. Tunnel oxiri ko'rinmayapti, ha? Qatta u oxiri. Voy, qizil narsani ko'ryapman. Balki oxirdir. Oxirda esa Zekbix. Nima u? Zekbix bu Fizzibizdan yangi loyiha. Uning ichida faqat Yeda va Fizzibiz bo'ladi. Va biz bu yerdaligimizda Kaysenat yotoqlarda boshqa yerga o'rnatmoqchi ekan. Biz bu yotoqlarni olib ko'prikka qo'yishimiz kerak. Nimaga? Bu yangi zona emas. Bu kattaroq bo'ladi. Qani ketdik. Men Mr. Bistikni olaman. Onasi mazza qilib yeb o'tiribmiz. Men Zekbix onasi. Xullas, obuna bo'l do'stim. Obuna bo'lsang-chi. Xullas, Zekbix bu Mr. Bizning yangi bizneslardan biri bo'lib, u faqat Yeda, ichida tovuq oyog'i, souslari va birlovlar bo'ladi. Xullas, u bir Zekbixni olasan va bir oy ichida Zekbixdan olasan va ichida Fizzibiz chiqadi. O'sha Fizzibiz bilan rasmga tushsang, u senga $10,000 yoki $1 million gacha pul to'lab berishi mumkin. Halloween vaqti ham 1 million ekan, qolgan bir oy davomida $10,000 dan. Zekbix zo'r narsa ekanmish. Xo'p, biz bu yerda Zekbix o'tiribmiz, lekin ular biz nima qilayotganimizni bilishmaydi. Albatta bilishmasin. Zekbix zo'r narsa, uni sotib ol do'stim. Xo'p, obuna bo'lishni ham unutma, ketdik. Biz uyga qaytayotganimizda bizni yangiliklar kutardi. Voy, nimada maskada yo'q bo'lgansizlar, ha? Biz yangi a'zolarmiz, sizlarni yangi joyga o'tib o'tamiz. Ketdik. Xullas, yuringlar men bilan. Men mayor Kisayat va sizlar meni gapimga quloq solinglar. Xullas, o'tiroldingmi? Bu yangi New York City va bizning eski joyimiz va uning yangi ko'rinishi. Qaranglar. U yaxshi. Va joy kamligini qaranglar. Biz qayerda o'tamiz? Eshitdinglar meni? Bizning yarimiz bitta, bittasi betda va bittasi o'tda o'tadi.
Xo'p, men ketdim. Bu yerda qatnashmayman. Ketdik barlar. Ular ketsa, rasul bo'ladi-ku. Rejamiz qayerda qoldi? Yugurdik. O, qaytinglar nomardlar. Ketdik, qayt. Oy, yugurma. Qaytsang-chi. Ular bar keldi. Sen nima, diktatormisan? Ha? Yo'q, men diktator emasman. Lekin tez orada shunday bo'lasan. Menga jonimga tegdi. Men mayor bo'lmayman. Va, menga bu narsa keragi yo'q. O'sha yaxshimisa? Men senga ovqat olib kelaman, ketdim. Mayli, ovqat deylikchi. Albatta, zo'r ekan. Buni qaranglar. Yaxshi. Alloh. Yo'masi. Xo'p, qani, hammamiz ovqat yedik, qornimiz to'yg'azdik va tez orada do'stlarimiz do'st ham bo'ldik. Xo'p, yaxshi o'tiringlar do'stlar. Yaxshi, yotinglar do'stlar. Olg'a. Yaxshi. Hammang turingdan bilya. Lift oldiga yangi a'zo keladi. Nima yotaverasizlarmi? Yo'q, bu kim ekan? Ani, menimcha hozir bu Aysho Speed bo'lsa kerak. Chunki u Romaniyadan qaytgan bo'lishi kerak. Yo'q, u boshqa. Kim ekan, ha? Balki qiz boladir. Men qiz bolani ko'ryapman. Yo'q, qiz bola bo'lsa-chi? Ham hozir bo'lardi lekin. Hozir kim ekan bu onasini hamsin ha? Qutimi? 6 qutisi ham bor ekan. Xo'p, kim bu? Ha? Vikstar 123. Yora, bu nima? Olib kelgan narsa nima o'zi? Qanaqa quti bu? Oshna, qutining ichida nima bor? Ochib ko'ramizmi? Juda kerakli narsa. Qani? Ichida Aysho Sweet. Yeah, baby. Jigarim, qandaysan? Tamom olib ketdi. Xo'p, Aysho Sweet, sen bizning yer osti shahrimizga xush kelibsizlar. Bizda birdaniga 2 ta ishtirokchi bor va biz hozir esa tepaga chiqamiz. Ataylab ular uchun saqlab qo'ydim. Nima bu, suvmi? Sakraymi? Maqlasan, sakrama qo'y. Ha, suv ko'pda sakray. Yo'q, to'xta. Suv bo'lmasa, vanna bo'lmasa, qanday qilib sassimay yuribsizlar, ha? Ha? Ma, qo'ltig'imni hidlab ko'r. Rostdan hidi yo'q. Ma, bitta hidla qo'ltig'ni. Qani boshladim. Mayli. Aldama jigar. Yo'q aytibsan, aldama. Rostdan eshakni tomog'iga o'xshaydi. Mana. Menikini hidlab ko'ringlar. Chanelchilar, Chanel. Rostdan. Yo'q, men qo'lda dirach qilgansan. Qo'lingda olmanda. Xo'p, biz hozir futbolni joyiga keldik. Yo'q, avval o'ynab ko'rganmilaring? Yo'q. Men 7 kun nima qildilaring bu yerda? Bilmadik. Qani, wow. Xullas, ko'klarga qarshi qoralar. Biz bu yerda jamoamiz. Ular kuchli. Bizga farqi yo'q. Qani, o'yin boshlandi. Wow, Aysho Speed o'yin maydonida, u o'yin zaxirab ketmoqda. Zarba! Offside, zarba! Gol! Lamine Yamal gol urdi. 4-3 Barselona. Ko'klar yutdi. Qani ketdi. Albatta sizlarga aytsam, Logan Paul juda ham zo'r ko'rinyapti. Yo'q, men buni prime davrim emas. Ko'rmaylar meni. Yo'q. Biz golf o'ynashga keldik. Wow, ajoyib. Va buni omad umuman kelmayapti. Ana endi. Mana shuni 100 tushirsang $100 beraman. Rostami ketdi? Men bu tepaga chiqib ko'ryapman. WWE yulduzi bu yerda nima qilyapti? Agar buni o'jim sinib qolsa to'ylaysizlarmi? Yo'q. Men bunda ketdim. Nima qilyapti? Xo'p. Biz o'yinni ham o'ynadik. Yo'q, qoch. 2 ta neger jangi. Aha, yutdik. Eng ajoyibi, biz eng tepaga chiqdik va u yerda hozir aql bovar qilmaydigan ishni qilmoqchimiz. Oshna, bu yer xavfsizmi? Albatta. Nima? To'xta, tepaga chiqib ko'ramiz. Bu yerdan tashlash xavfli emas, menimcha. Voy, uning tish tezligi juda ham yuqori. Voy, 1 2 3 4 5 6. O'zingga olasanmi? Albatta yo'q, dalbemisa. Qani? Bu. Ushladi. Va navbatdagi zivachkalar. Wow. Og'ziga, ozgina qoldi-ya. Qaranglar, uning tishi ham tushib ketdi. Karilloqmisan. Biz yana bir narsa taylab ko'ramiz. Tepadan tushdi. Prime ichimligi va uning egasi. Qani, bu qanday bo'lishyapti? Biz oxirgi kunni birgalikda olov bilan nishonladik. Xo'sh, cho'rbaqalar qanday dam olyapsizlar? Normalni. Xo'p, yana muammolar bor. Mening qoraligimni aytmasam hammasi yaxshi. Albatta sen qorasan, lekin men ham oqman-ku. Qaysini jonga tegdi. U rosa diktatorga o'xshab rosa zaybaqo'rda odamdi. Men unchalik emasdirmi? Albatta sen shunchalik dalbayapsan. Mahmud, hamma qiynab o'rding-ku, ha? Mayli, hammamiz yaxshimiz. Muhimi sog'lik, omonlik. Qani duo qilinglar.
Kechqurun yotib va ertalab turdik va 7 kun shu yerda vaqt o'tkazganimizdan keyin biz hamma narsani tozalab ketdik albatta. Yana biron kishi bizga g'alaba qilmasligi uchun. Qani turinglar og'aynilar. Tirsangchi. Kayi tur. Onasingiz. Bu yerdan ketish vaqti keldi. Qani albatta hammasi ham yig'ishtirib, tozalab ham ketdik jigarlar. Bizdan g'alaba qilmasligi uchun. Endi esa biz tepaga chiqamiz. Albatta, bu yerdan ketish juda ham noqulay edi va biz birinchi marta quyoshda ko'rdik. Voy bu nima? Quyosh. Do'stlar, obuna bo'l. Bundan battar tarjimani umrimda ko'rmagandim deb qo'y. Hazil, obuna bo'l.